iqtisodiyoti jo'grafiyasi boshqa viloyatlardan mutafovut. Bir viloyati Kuhistoni. Guzashtalarga hamisha yog'mir yo qor mizon bahusus aqrab oyidan shuru bo'ladi. Mana hozir kenda qavs oyi oxir bo'lib kelyapti. Faqat xazon fasliga 3 oyda bir yog'in bo'lgan. Buni uchun hamma xavotirga, hamma tashvishga, agar yog'in bo'lmasa, lalmi xo'p bo'lmaydi, obiga ham zaxira yog'i, yani suv, qor bo'lmasa Tog'istonga, suv bo'lmasa Tog'istonga, sonra yerni taydagi suvi ham ozayib ketadi. Taxminan Foryobda 6 yo 7 ming xalqqa quduq, yana choy amiq qozilgan, 2 ingdan to 8 ingacha ziroatga suv chiqarib istifoda qilinadilar. Taqriban 30 metrdan ko'proq yerda tayini suv ham shu 2 yil ichida ichiga pastga ketgan. Agar yog'in bo'lmasa, qor bo'lmasa, ma'lumdorki hamma xavotirga bo'ladi. Biri ham bu masala degan to necha yilgargacha mizon oyidan qor yog'adi. Ammo o'shandaki ilgaroq ishora qildim, hanuz bizlar qorni ko'rmaganmiz. Oyinda ko'p negaronlik ko'rsatadi oyindagi dehqonlar va moldorlar, bahusus moldorlar boshqa yillarda, ya'ni o'tgan yillarda vaqtiki mizon aqrab oyiga yog'ingarchilik bo'lsa, masalan yog'mir yog'ib kelsa, bu cho'l zaminlar, mana Turkmaniston sarazodiga tegishli zaminlar o'ti ko'kar edi. Sonra Kuhistonda mollari, ya'ni o'sha ulusvoy yoki Kuhistonda misli Gurzibon, Bilchiroq, Pashmukut bu tomonda qo'y eshkilari bu baqa mana shu zimistonga bu mantiqaga olib o'tadi, o'tlaridan foydalanadi. Ol mutasabbona na o't bo'lgan, na guzashtadan ozuqa ulufa bor. Na yog'mir yo na qor bo'lgan, yana katta mardum Foryobga bir chalish oyinda xudovand baxayr qilsin.